6-may Amerika Qo'shma Shtatlari New Jersey yilning yana bir dahshatli turnirga mezbonlik qiladi. Olimpiada o'yinlari chempioni UFC ning 2 vazn toifasida sobiq chempioni o'sha mashhur Genri Sehudo qaytmoqda. 6-may kuni UFC ning eng yengil vaznida kim haqiqiy qirol ekanligini Genri Sehudo va Aljamain Sterling oktagon qafaslari ichida aniqlab olishadi. Undan tashqari shu kechada UFC ning yarim o'rta vazn jangchilari Bilal Muhammad va braziliyalik Gilbert Burnslar ham jang qilishadi. Shu va boshqa janglardan pul ishlab olishni xohlaganlarga kommentariyada omad silkasini yozib qoldirdim. Omad silkasi orqali ro'yxatdan o'tayotganda Kodga Voditsv deb kiritsangiz bonus tariqasida 2 million 600 ming so'mga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum kanalimizning bilagi baquvvat akalari. Ishlar bilan xormay charchamay yuribsizlarmi? Shu desangiz bugun sizlarga UFC va o'zbek boks dunyosidan qaynoq yangiliklarni tayyorlab qo'ydim. Oldingizga achchiqina ko'k choylarni damlab kelib oling, biz esa boshladik. Bilal Muhammad bo'lajak jangi oldidan Habib qanday maslahat berganini aytdi. Bilal Muhammad Gilbert Burns bilan jangidan avval Habib Nurmagomedovning so'zlarini esladi. Amerikalik UFC jangchisi Bilal 7-may kuni UFC 288 musobaqasida braziliyalik Gilbert Burnsga qarshi 5 raundlik jang formatini talab qilgani sababini tushuntirdi. Aslida olganda men Habib Nurmagomedov bilan gaplashdim va u "Og'ayni, menimcha sen 5 raundlik jang so'rashing kerak" dedi. Men "Bu yaxshi fikr" deb javob berdim. Jamoam mening nimaga qodir ekanligimni biladi. Keyingi davrlarda kuchayib boraman. Aksariyat yigitlar charchay boshlaganda menda yangi yoqilg'i va kuch paydo bo'ladi, dedi Muhammad. Bilal Muhammadning raqibi Gilbert Burns esa shunday javob qaytardi. Kamar uchun birinchi raqamli nomzod bo'lishim uchun men Bilalni 7-may kuni sindirishim va yer tishlatishim shart. Men uchun jang necha raund bo'lishini qizig'i yo'q. Men baribir uni sindiraman. U menga qarshi hech qanaqasiga 25 daqiqa turib bera olmaydi. Nimaga deysizmi? Chimayevga qarshi jangdan avval UFC tashkilotidan 5 raundli jang tashkil qilib berishlarini so'raganman, lekin tashkilot rozi bo'lmagan. Undan keyin Masvidalga qarshi jangni ham 5 raund qilib berishlarini so'radim. Yana rozi bo'lishmadi. Qarasam Bilaldan 5 raundlik jangga taklif tushibdi. O'ylab o'tirmay rozi bo'ldim, dedi Gilbert Burns. Do'stlar, o'z fikrimni aytadigan bo'lsam, Gilbert Burns ko'chadan chiqqan qo'ziqorin jangchilardan emas. Gilbertni Hamza Chimayevga qarshi o'tkazgan jangini eslang. U jismoniy holati juda ham kuchli, kurashi a'lo darajada bo'lgan Hamzatni qiynab qo'ygan. Mayli, ko'ramiz 7-may kuni kimning imkoniyatlari yuqori kelar ekan. Do'stlar, sizlar kimni g'alaba qozonishiga ko'proq ishonyapsizlar? Gilbert Burns yoki Bilal Muhammad? O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Biz esa davom etamiz. Kelib chiqishi: Puerto Rikolik, lekin AQSh nomidan jang qiluvchi Gabriel Rosado Bektemir Meliqo'ziyevdan uchragan mag'lubiyatiga izoh berdi. Xabaringiz bo'lsa, 23-aprel tongida Las Vegas shahrida Rosado va Meliqo'ziyev o'rtasida revansh jang bo'lib o'tgan edi. Ushbu to'qnashuvda Meliqo'ziyev hakamlarning yakdil qarori bilan g'alaba qozongandi. Bektemir hali yosh jangchi va men uchun xursandman. Uni birinchi jangda nokautga uchratgan edim. U bundan saboq olibdi. Men bahona qilmoqchi emasman. Jangga tayyor edim. Chiziqni tortib, tajriba va bilimlarimni yosh bokschilarga berishni boshlash vaqti keldi deb o'ylayman, dedi Rosado. Hamyurtimiz Bektemir Meliqo'ziyev esa raqibining bu so'zlariga shunday izoh berdi. Bu mag'lubiyatdan so'ng Rosado faoliyatini yakunlash haqida gapirdi. Ha, endi shunday shunga shaman qildi, albatta. Endi revansh berdi, endi menga farqi yo'q, xohlasa tugatsin, xohlasa tugatmasin. Endi biz o'zimizning ishimizni qildik va biz endi keyingi kattaroq janglarga qadam qo'yamiz, harakat qilamiz. Undan tashqari Bektemir keyingi rejalari bilan ham o'rtoqlashdi. Ko'pchilik boks muxlislari sizdan endi kamarlarini kuchayapti, chempionlik kamarlarini va potensialingiz ham bunga yetarli. Bu borada promotor menejerlaringizni rejalari qanday sizga? Albatta, bunga nima deydi, shu biz uchun oldinga qadam qo'yish uchun eshiklar ochildi. Xudo xolasa biz hozir gaplashdik jangdan keyin. Xudo xolasa mana shu bu yil, shu yilni oxirigacha, xudo xolasa eliminator majburiy da'vogarlik jangigacha yetib borishga plan qilyapmiz. Xudo xolasa yoki shu yilni oxirida yoki keyingi yilda albatta xudo xohlasa chempionlik jangini rejalashtiryapmiz. Mana buni yangilik desa bo'ladi. Hamyurtimizning so'zlariga qaraganda, bokschimiz shu yilning oxiriga yoki keyingi yilning boshiga qadar chempionlik shohsupasigacha chiqishi mumkin.
Bektemir'in bu tanlagan yo'lida ve oldindagi janglariga omad tilab qolamiz. Rolik so'ngida hamyurtimizni aeroportda kutib olishgan videosi bilan yakunlaymiz. Rolik sizlarga manzur kelgan bo'lsa, buni qo'yog'ida oshigan qo'llaringiz bilan bitta moshni like bilan ifoda qilib qo'yasiz. Sizlar bilan Vodi TV kanali bo'ldi. Yaqin soatlarda ko'rishguncha. Asosiy jangim edi. Hamma biladi, kutilgan jang edi. Birinchi jangda albatta bu raqibimdan nima deydi? Ozgina o'zimizda xatolar tufayli mag'lub bo'lganim va nima deydi? Shu kundan boshlab menda nima deydi? Yana ham shu revansh olish nima deydi? Ishtiyoq juda ham kuchaygandi va bugun mana shu revanshni olib, oqlab, Xudoga shukr, mana shunday g'alabaga erishdik. O'zimizni nima deydi? Mana shu birinchi mag'lubiyat albatta mana tasodif bo'lganini isbotladik. Hammani oldida albatta bundan juda ham xursandman.